Hazırını topşırgan mock test natijalarımız çıxdı və bunda IELTS band score 7 yarım oldum. Assalamu alaikum dostlar. Sizlərə hazır qanday qılıb examine.uz IELTS mock platformasını işlətməyi göstərib ötəram. Birinci olub browserimizdə examine.uz deyib yazarız və examine saytına ötəmiz. Ana şunda görünüş kerak. Xoş. Bu sayt IELTS mock platforması bo'lib, bunda foydalanuvchilar IELTS mock topshirishadi bepulga va o'zlarini IELTS band skorlarini bilib olishlari mumkin. Birinchi bo'lib yangi kelgan foydalanuvchilar sign up qilib olishlari kerak bo'ladi, o'zlari telefon nomerlarini kiritib. Shunga ahamiyat berish kerakki, kodni kiritganimizdan keyin platformaga ismimizni kiritib olamiz. Profile knopkasini bosib, editni bossak, to'liq ismni kiritadigan joyga o'tamiz. To'liq ismlaringizni kiritishni so'rab qolamiz, chunki mock natijalari SMS bo'lib telefoningizga borganda to'liq ismingiz bilan boradi. Ismni kiritib, save qilamiz. Mock testga o'tish uchun istagan testimizni tanlaymiz va birinchi o'rinda speakerlarni tekshirib olamiz. This is test audio. Endi esa mikrofonni tekshirib olamiz, chunki bular speaking va listening partlarida kerak bo'ladigan narsalar. I'm testing my mic. Mikrofonim joyida, ishlayapti hammasi. IELTS 17 published by Cambridge University Press and Assessment 2022. Xuddi IELTS examda birinchi bo'lib listening, keyin reading, writing va speaking partlar bo'ladi. Hozir listening partga keldik. Bunda foydalanuvchilar audioni eshitib, answer sheetda javoblarni yozishlari kerak bo'ladi. Partdan partga o'tguncha mana bu knopkalarni ishlatishimiz mumkin. Men hozir listening audioni eshitib, answer sheetni to'ldirib chiqaman. Undan keyin readingga o'tamiz. Listening partini hozir tugatib bo'ldim va 39 ta javobni yozishga ulgurdim. Endi esa reading partga o'tamiz. Reading qismida ham xuddi shunday 3 ta passage bor. Hozir reading partni ishlab chiqaman. Reading partni ham tugatib bo'ldim. Endi esa writing qismiga o'tamiz. Writing qismida ham xuddi IELTS kabi Task 1 va Task 2. Hozir writingni ham essaylarni yozib chiqaman. Writing partda ham 2 ta essayni yozib bo'ldim. Esa speaking partga o'tamiz. Speaking partda ham xuddi IELTS kabi Part 1, Part 2 va Part 3 qismlari bo'ladi. Birinchi bo'lib startni bosamiz, savolni o'qib olamiz. O'qib olganimizdan so'ng knopkani bosamiz va o'shandagina recording boshlanadi. I didn't study much of lessons in history classes because I was not so interested in this subject. Shunday qilib, birinchi responsimiz jo'natildi. Xuddi shunday qaytarildi. Part 2-da 1 daqiqa tayyorlanib olish uchun vaqt beriladi. Bir daqiqa tayyorlanishdan so'ng 2 daqiqa gapirishimiz kerak. Speaking tugaganimizdan so'ng 3-chi partga o'tamiz. Uchinchi partda ham xuddi IELTS'dagidek uzunroq discussion savollar bo'ladi va bunda uzunroq javob beramiz. Xuddi part 1'da startni bosamiz, savolni o'qib bo'lgandan mic'ni bosamiz, mikrofonni yashil bo'lganda bu recording qilayotgan bo'ladi. Well, actually there are a lot of things that neighbors could do to help each other, like sharing food and lending hand when you need them. Va davom etadi shunday qilib. For your child.
Shunday qilib speaking part ham tugadi va examimiz tugadi. Natijalari SMS orqali ham nomerimizga, kiritgan nomerimizga jo'natiladi. Hozirgina topshirgan mock test natijalarimiz chiqdi va bunda IELTS band score 7.5 oldim. Har birta section bo'yicha qo'yilgan ballarni mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Pastga tushadigan bo'lsak, in detail hamma natijalar ko'rsatilgan bo'ladi. Speakingda har birta kriteriya bo'yicha qo'yilgan ballar va qisqacha comment. Qayerda xato qilganmiz va qayerda yaxshilashimiz mumkin. Undan keyin writing bo'yicha to'liq report, biz jo'natgan essay va u bo'yicha comment. Undan keyin listening va reading natijalarimiz. Bu yerdan go home qilib chiqib ketishimiz mumkin. Takliflar yoki biror man yaxshilash kerak bo'lsa, contact us qismida bizga xabar qoldiring. Rahmat.